Inson qo'rquv uchun nimalar qilmaydi deysiz? Avstraliyada yer yuzidagi eng xavfli va eng qo'rqinchli attraksion ochildi. Unga Krakazaur ko'rfazi deb nom berildi. Unda attraksionga kelganlar, ya'ni qo'rquvni yo'qotganlar, qo'rquvni yana his qilishadi. Krakazaur ko'rfaziga keladiganlarning deyarli barchasi bu yerda dunyodagi eng vahshiy hayvonlardan biri. Timsohlar bilan birga suzishadi va ular bilan yuzma-yuz kelishadi. Eng qizig'i shuki, ularni timsohlardan kanalligi 4 cm bo'lgan organik oyna ajratib turadi. Ko'pchilik esa bundan ham dahshatlirog'ini tanlaydi. O'lim qafasi deb nomlangan qafasga tushib, timsohlarni qanday harakat qilishini kuzatishadi. Bugungi kungacha attraksionda noxush hodisa qayd etilmagan. Timsohlarni bunday yaqin masofada yana suvda tomosha qilish har kimni ham qo'rquvini qaytarib beradi.